Family. Bugungi videoda biz Minecraftga mod o'rnatish, ya'ni Minecraftda ajoyib modlar. Siz mashina modini qidirasiz va оружие modlarini ham qidirasiz. Bu videoda siz hatto skinga ham mod topishingiz mumkin. Avvalo bizga bu ilovalar kerak bo'ladi. Play Market va bo'ldi. Biz Play Marketga avvalo kirib olamiz. Va Play Marketdan поиск o'tamiz, qidiruvga, va bu yerdan yozamiz. Craft. Minecraft. Minecraftni avvalo olib olamiz va mods. Minecraft mods. Sizga maslahat beradiganim, mana bunisini maslahat beraman. O'zim ishlatganman, lekin bunisida ham bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Bizda bu yuklab olingan, shuning uchun siz yuklab olasiz. Открыть bosamiz. Va sizda bu yerda jicha настройка so'raydi, yoshingizni, uni kiritasiz. Bo'ldi. Va bu yerda bizga kichik reklama. Перейти на сайт ni bosib yubordim bilmagan holatda. Bu yerdan X ni bosamiz va bu yerdan istagan modimiz, ya'ni bu yerdan istagan modlarimiz bor. Ishonmasangiz ko'ring. Mana Lucky Block hamni ham qilsangiz bo'ladi. Bu yerdan yana tekstura, ya'ni o'zingizga mos, o'ziga yoqqanlarni, o'ziga yoqqan teksturlarni ham olib olishingiz mumkin. Agar X-ray qidirayotgan bo'lsangiz, siz bu videoda 100 ta like yig'gandan so'ng X-ray modini ham o'rgataman. Avvalo bu yerda istagan bitta modimizni tanlaymiz. Endi o'rgatsam, biz skinda o'rgata qolaman, yo skinda emas. Bitta modda. Ya'ni uy jihozlari modiga mayli. Bizga kerak. Ay, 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 ay. Wow, Helios. Come. Come. Okay, I'm coming. Короче, reklamalarimizni ham zaynab qilib yubordi. Bu yerdan modga kirib olamiz. Ay, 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 ay. Yana reklama. Fonni chiqib ketaylik. Zaynab ham qilib yubordi bu. Va bu yerdan загрузить. Ya'ni shuni bosamiz. Va yana bizga Uzum Market reklamasi. Ha, mana shu butun menga yarasa kerak. Но endi sizlarga qiziqmi? Aytyapman-da. Mana bu yerda telefonlar bor ekan. Oy oy oy, telefonchalarimiz ham bor ekan. Закрыть bosamiz va bu yerda bizga mod yuklanmoqda. Kutamiz. Kutamiz. Akancha original Minecraft qayerdan olamiz deganlar uchun bu video zo'r. Ya'ni sizlarga original Minecraft tortishni ham o'rgataman. Avvalo what the fuck. Va bu yerdan biz Chrome, ya'ni kelinglar, bu video 50 ta like yig'sa shuni o'rgataman. Xo'sh, biz modimizga kirib olaveramiz. Bu загрузка bo'lvosin, загрузка bo'lganini ko'rsataman. Mana biz bu yerdan qaysi modlarni yuklagan edik? Ko'raylikchi. Qaysidir modlar bor edi bizda. Qanaqadir modchalarimiz bor edi. Qidiryapman, qidiryapman. Mana shumikin? Facebook reklamasi. Buni o'tkazib yuboramiz. Ha, bu yuklangan ekan. O'zi yuklangan esa установить turgan bo'ladi. Ustiga bosamiz va bizni сразу Minecraftga olib ketadi. Minecraftga сразу olib ketadi. Kutamiz. Kutamiz. Va bu yerdan mana hattoki men bu yerda o'zimni skinim bo'lishi kerak edi, просто так ochmayapti. Shuni ham shu moddan qilganman mana. What the fuck? Parodkami aka? Parodkami? Parodkami? What the fuck? Короче, bizga uni qizig'i yo'q. Zato. Mod qo'yish o'rganya, what the fuck. Kerak emas. Короче, mana shu yerda skinim bo'lishi kerak edi. Yo'q. Yo'q. O'lgan. Начать da bosamiz. Создать мир. Создать мир. Kreativ. Buni mirini, ya'ni zombilar yo'g'iga qo'yamiz va bu yerdan biz классический мир, ya'ni flat rejimiga o'tamiz. Tekislik rejimiga. Va bu yerdan bosamiz. Lekin biz bitta narsani unutdik, shu joyda ko'timizga tiqdik. Bu мир создать bo'lgungacha biz mod qo'ymadik. Короче, ko'timga tiqdim. Ko'timga tiqdim. Tan olaman. Uzr, dunyo, uzr, dunyo. Ko'timga tiqvordim. Mana bu ham hech yuklanmayapti. Buni yuklanishini kutib tura olmayman. Voh. What the fuck, telefon jinni bo'lyapti. Telefonimiz jinni bo'lyapti, bolalar. What the fuck? What the fuck? Telefon jinnilik. Telefon jinni da. Короче, Minecraftga kiramiz. Kutamiz, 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 chizib tashlayman. Kelinglar, sizlarga men zo'r rasm chizib beraman mana. Bu siz. Va bu siz ko'rayotgan telefon va buni ichida meni videoyim. Bo'ldi, oshirib yubordim. Начать. Haligi ko'timizga tiqqan narsa mana. Ko'timizga tiqib qo'yganmiz bitta joyga. Va bu yerdan yangi мир ochib olamiz. Flat rejimi. Chiti emas edi, bu edimdi. Da, bu edi. Va bu yerdan Bugatti modini qo'shib qo'yamiz. Va yana helikopter kartinasini qo'shamiz va bundan ham qo'shmasak ado bo'lgan bo'lamiz. Bundan ham bularni qo'shib qo'yamiz. Va bundan shaq etib создать qilamiz. Va mana bizda bo'lmoqda. Aka, bu yerda siz mod qo'shildi degan mana bunaqa ошибка kelishi kerak sizga. Bo'lmasa bo'lmaydi. Bo'lmasa siz mod qo'sha olmagan bo'lasiz. Shunaqa ошибка lar keladi. Uzr bola, shamollab qolganman. Navbatda yarim og'izdan ko'ti bo'qqa o'xshab qurab turibdi. Bolalar, agar bu videodan 10 ta obunachi keladigan bo'lsa, haqiqiy Minecraft 50 ta like yig'sa ham haqiqiy Minecraft yuklashni o'rgataman. Tasavvur qilinglar mana. Sizlar hali u bot, u SSR davrida qo'ygan Minecraftlarni o'ynab yuribsizlar. Bu yerda original Minecraft o'ynab o'tiribman men. Shu buni Play Marketdan ba'zi bir yiban o'rtoqlaringiz pulga tortadi, lekin men tekinga tortishni o'rgataman. Birinchi suvni hozir aytib qo'yaveray, Telegramdan tortish. Lekin Telegramdan tortishni maslahat bermay, what the fuck. Buni kim qo'ydi? Jiyanchalar o'ynadimi deyman-da. Mana jiyancha oldimda gapir. Da, biz o'ynadik. Siz yo'ligingizda biz maza qilib o'ynagandik. Mana bu kutubok o'yna mana. Mana skinim mana. Moddan qo'shgan skinim. Ya skiningizga sizni. Jim, jim, jim. Bu yerdan endi biz shok kiramizda. Bu yerdan mana bu yerchani tanlab tuxumlarni bosamiz va mana pastga tushsak Ferrari'mi, Bugatti'mi, Ferrari degan narsalar bor. Mana bu yerda akangni yirtaman degan mashina bor mana. Bu nomi akangni yirtaman. Ko'ramiz, akangni yirtaman degan mashina. Bu Bugatti. Bu ham akangni yirtamanni boshqacha rangi. Ko'ryapsiz, akangni yirtaman degan mashinalarni ham ko'rsatyapman. Qaysi bloger, qaysi youtuber bunaqa ishlar qiladi? A? Mana bu yerda akangni yirtamanni har xil ranglari bor. Mana akangni yirtamanni olov rangi. Oy, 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 menga qattiq yoqdi. Va mana bir halini ko'rsataman. Qorasi akangni yirtaman. Menga mana shu olov rangi yoqdi, tayinmi. Mana bu yerda drive. To'xtaylik, drive'ni mana bunga qo'yib olish kerak. Uf, ko'tim qichib mana bunga qo'yib olyapman. Oldin Minecraftlarda bunaqa emas edi-da. Chunki siz тупой siz. Jiyancha ko'tingni qiz. Yangi Minecraftni hech ham o'ynamagansiz. Po'qimni yebsiz. Mod tortishni o'zim o'rgatganman, yana bu bola sakrab qo'yadilar. Let's go! Wow, let's go! Jinnim tutyapti meni. Aniq meni mazam bo'lmayapti. Bugatti bitta hayday. Oy oy oy. Oy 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 turishlar. Uning uchun siz bitta Eshik eshikni ochib. ochib olish. Oy oy oy. Oy oy oy. Endi bitta narsa. Oy oy oy. Muncha bu zo'r. Shuni drive bo'lsa oy oy. Oy oy. Ovoz, ovoz. Show. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Короче. Yana shuni bosib yuboraman-da. Yana shuni bosib yuboraman. Yana shuni bosib yuboraman. Montajda qirqamiz. Mana buni qo'yib turib bu yerdan chiqamiz. What the fuck? Tekin X-ray. X-ray admin, mana tekin X-ray. Ayo, X-ray emas ekan bu. Va bolalar, bu videomiz shulardan iborat edi. Keyingi videolarni kutib qoling. Ya, Ko'rishguncha apayni. xayr. Jiyan, hozir yirtaman. Ya.